Hayret. Assalamu alaykum. Ve aleyküm assalam ve rahmetullah ve berekat. Vay şu kız ben bilen bağlanışki şunca hareket kıldı. Şunçalik kutkandım. Hani gördünüz? Allah, Allah uçraştırıp koydu. SMS'leri izleyen gördüm. Rabbim hangi yoldan bilirdim. Sana geldim. Şimdi ne için okumdan ki yılsız kalbini yokatmışsın. Sıkı sıkı kalbiz. Kim? Şimdi bu yıkarımızda turbo. Ana bu, ben hazır Rusya'da var. Bu yerde bir de bana gekarayma. Aha. Uyumuzda kvartirasına pulun ana bak kılolma gelmemiz için. Pulumuz yoğuluki için uydan çıkıp gitti yaptı. Rusya'yı Rabbim bile hazır kalbim. Ne maksam kim? Ne maksam kim? De oturuyordum. Güzel kalbim ağrı kit yaptı yani Uzbekistan'da ya. Her şey kırıp gitken edik. Ezinizde bu sakın. İsim de. Karındoşlarını kelini yıkara geldi de. Aha. Karındoşlarını kelini ya bundan kursan. Mandan, mandan ne dedi bir alamını ogen de süzülüp gözlerini süzüp otuk gitken edi. Aha. Yine kalbimden bu vakıyaki bir yıl bu geldi. Bir yıldan beri unutu olmayman. Lekin kalbini uygat kursuna okuşuyla hamamaki tavsiye kılamın. Siz de erkekken nispeten hafı gerçilik koruyapman dedim. Sıraz yazdım audio. Hafı gerçilik bor. İyi manakam. Biz onu böyle farmadı. Hafasız. İçizgi olup yığılıp durupsuz. Ayol kişi kaçan bir jını farmadı. Bu ise birinci nabatı. Ben devam etmem. O vazınam taşamaydı. İkinci nabatı asabilikten nam çıkarmaydı. Çünkü sizgi baş dedim. Nevroz bor sizde de besizde mi? Da. İyi kengisi. Erkek kişiden ayol kişi hafı buldu mu? İsteyimiz mi yok mu erkek ki pulakım ki doğrudan doğru tasar kıladı. Doğrudan doğru tasar kıladı. Ve hazır ben koretken dersem hocayınıza mı hal ulgaymaga. Bay ettim o yüz ulgaymaga insanlar bilen hıyanat sağlar boy. Biz natoru, aksar mütexsisler natoru tanıştır etken. Çünkü yine bir bari tam hamamız aksarlı. Yani psikologiya fakat erri boshqarış, o'zini kibirli sanash ve eng yomoni bu nafsini bo'ktirish samotsenka deb ko'rsatilyapti. Eng yomon og'irlik tomoni bor. O'sha insonlar o'zi egoizm ustida ja charxpalayotib rivojlanayotgani mayli, o'ziga o'zi bilan birga o'zini auditoriyasini egoist qilib shakllantiryapti. Sen senga bunday munosabatda qilishlarga ruxsat berma. Sen eringni boshqar, talabingni qo'y. Haqiqiy solihi mu'min ayol eriga talab qo'ymaydi, ehtiyojini ko'rsatadi. Farqi yer bilan osmoncha kelasan. Juda yer bilan osmoncha. Misol uchun men bitta videom bor, 3 million prosmotrga keldi yaqinda. Erkek boshqarilmaydi, u sizni bolangiz emas degan joyda bir mingdan ortiq ayol kirib so'kib tashlagan kommentariyada. Lekin aslida u 100% haq gap. Erkak boshqarilmaydi, bola boshqariladi. Qaysi ayol hozir men erimni taltaytirib qo'ysam, u yurganda gapirmasam, o'zidan ketib qoladi deb o'ylasa, demak siz eringiz oldida ona obrazdasiz. Siz uni tarbiyalamoqchisiz. Demak u sizdan tabiiyki qochadi. Kimga yoqadi ikkita ona? Ham o'zi tuqqan onasi, ona ham sizunga ona. Boshqarasiz, buyruq berasiz, qayerdasan, qayerdasan, nimaga kelmayapsan? Xuddi bola kabi kontrol. Yoqmaydi bu erkaklarga. Zotan erkak fitrati buni qabul ham qila olmaydi ayolda. Nima qiladi yuradi? Nimaga o'zini erkakligini ko'rsatib qo'yish uchun? Keyin boshlanadi, mana men shuncha qatta ushlasam ham, telefon titkilasa, men savol beraman, siz onasimisiz, uni buna qo'shlaysiz? Sizni bolangiz emas. Sizni mulkingiz emas er. Kim bilan gaplashsa ham o'zi javob beradi, uni shaxsiy chegarasi, kim bilan yursa ham o'zi javob beradi, uni shaxsiy chegarasi. Lekin menga savol beran, tashab qo'yingmi? Siz tashab qo'ymang. Siz Allohdan so'rang. Siz eslating, buyruq bermang. Mana siz yurdingiz, mana siz unaqa qildingiz, bunaqa qildingiz, bu jazo bu. U jazo hangida gapirish. Biz haqiqatda ayollik ehtiyojimizni ko'rsatib gapirsak, erkaklar bizga yordam beradi. Ming afsus biz erkaklar bilan gaplashish psixologiyasini bilmaymiz. Erkak psixologiyasini vobshen bilmaymiz ve eng yomoni erkak psixologiyasini o'tayotgan qo'shtirnoq ichidagi mutaxassislarni o'zida erkaklik energiyasi yetmayapti hozirgi kunda. O'zi yo'q narsani o'zida o'rgatmoqchi auditoriyaga. Va uchinchisi asosiy narsa, erkak boshqarilmaydi, unga itoat qilinadi. Itoat qilinadi. Mana qaranglar-da, kecha ham menga shu borasida konsultatsiyaga keldilar. Necha yillik turmushlari? 40 necha yil. Onamiz keldi, onaxon. Albatta ular kasallik borasida keldilar. Lekin eng zo'r joyini sizlarga aytaymi? Ularni kasalliklarini ham psixosomatikasi erkakka nisbatan inkor berilgan. Erkak shunaqa inkor qilib tashlanyapti. Erkak inkor qilinganligi uchun suyak bo'g'imlarida kasallik yetilgan. Qoyilmisizlar? Ildizini qaranglar.
keyin men ona xoniga tushuntirib beraman. Onajon, unaqa qilmang desam, siz bilmaysiz nechun uchun meni qiynaganligini. Men aytdim, hozir siz zahar ichib, eringiz o'lishi kutayotgan odamga o'xshayapsiz shu holatda. Dorilar ta'sir qilmaydi, ukol dorilar vobshem ta'sir qilmaydi, lecheniyangiz bir tinga ham ta'sir qilmaydi, davleniya ko'tarilib ketaveradi. Ortiq bizi unaqa davrda emasmiz-a o'rtoqlar. Er xiyonat qilsa urush, janjal, ichki yutish bu yechim emas. U momolarimiz davrida u narsa o'zi ishlamagan, prosta momolarimiz tushunmagan. Bundan boshqa yo'l borligini ular ichki yutishi sabr deb o'ylagan. İçki yutuşlikten yaşanılmayan hislar sizi kerak bo'lsa en minimumda rak qiladi. O'simta, miyoma, kisti, insulin bilan problemi, saxr diabet, astma, nafas yo'llar organlarida kasallik, davleniya, migren kerakmi sizlarga shu narsa? Ichingizga keraksiz bo'lgan nafratlarni yutib. Kerakmi shu narsa? Kerak bo'lmasa uni ishlab tashlash kerak. Mana qaraydi misol uchun kerak. Mamolarimiz bizga nima o'rgatgan? O'tir bolam ot aylanib qozog'ini topadi. To'g'ri, ot aylanib baribir qozog'ini topadi. Shu paytgacha amaliyotim va hayotimdan kelib aytaman sizlarga. Erkak baribir oilasiga qaytadi. Ko'ch 100 tasi bilan yuridimi, 200 ming tasi bilan yuridimi, baribir qaytadi. Baribir oilasiga qaytadi. Lekin bor. U oilaga qaytganda siz shuncha yil ichingizga yutgan negativlaringiz bilan kasal jertva miyag'i bo'lib qolib, erizdan o'sha nafratlaringiz bolalaringizga chochib, baqroq ayolga aylanib, kasalmand ayolga aylanib, qarriganda joyingizni alohida qilib yotishga tayyor bo'lsangiz, o'shanaqa yashash kerak. Vaqt o'tgan sayin sizning fikrlaringiz o'zgarmaydi. To'g'ri, erkak qaytadi baribir. Lekin bordi, siz munosabatingiz sovuqlashadi. Endi siz odamlar ko'zini oldi, odamlar uchun yashaysiz, xolos. Men bu gapni nechta mingta oilada ko'rganim uchun aytayapman. Bu yechim emas. Men qo'yib bering demayapman. Hali men erkakka qo'yib bering degan joy aytganim yo'q. Nimagadir menimcha men o'zbek tilini yaxshi bilmasam kerak deb o'ylardim. Chunki chistoy krovniy turkmenka mening qonim bo'lsa, yo'q, men bu O'zbekistonda tug'ilganman. Men o'ylardim, men o'zbek tilini yaxshi gapira olmasam kerak deb. Yo'q. Men yana bir bor aytaman. O'zbek tilidagi so'zlarga farqli bo'ling. Men qaysi joyda aytdim, erkakni qo'ying, istaganicha yursin, istaganicha nima qilsa qilsin. Men u gapni ham ishlatganim yo'q, boshqaring ham deganim yo'q. Yo'q, ilm oling. Erkak psixologiyasi nimaga xiyonat qilyapti? Nimani to'g'rilashingiz kerak edi? Bizi yerga kelishdan maqsad har kim o'zini isloq qilishidir. Yer bizni vaqtinchalik uyimiz ekanligini bilyapmiz-ku hammamiz. Hamma o'yladi, biladi. Hamma baribir ketadigan joy bitta. Millioner ham bitta joyga boradi, kambag'al ham bitta joyga boradi. Nimaga shu narsani bilsak-a, bizni ilm olib, gumonlarimiz ustida ishlab, tanamizni kasallikdan qutqarish o'rniga ilmga bir tillik pul tikmasdan aniqa kurslarni so'raydilar, misol uchun. Lekin o'sha insonni bitta shundoq qarasangiz, butiklarga kirib, kerak $200 bitta krossovka olib ketadigan inson bo'ladi. Demak, hali ham siz ilmni qiymatini tushunmayapsizmi? Hali ancha qiynalasiz. Chunki agar ilmni qiymati bo'lmagan dedi, birinchi bizga berilgan muqaddas kitobimizdagi so'z iqro deyilmas edi. Da, o'sha uchun birinchi navbatda ilm, ilm. Uyingizda o'tirib yig'lashingiz yechim emas. Ayniqsa men kecha Telegramda yozdim-ku, ko'p ayollar eri xiyonat qilgandan keyin, "Allohim, shu erkakni qalbimdan sug'urib tashla" deb duo qiladi. Vobshe shu duoni qilmanglar. Umuman shu duoni aytmanglar. Bu to'g'rirog'i duo emas, qarg'inch bo'ladi. "Allohim, mani erimdan qalbimdagi erimni o'rnini o'zing ol, mani unga sug'ut, befarq qil" demanglar. Birinchi navbatda matka bilan bog'liq bo'lgan jiddiy kasallik o'zingiz chaqiryapsiz hozir. "Allohim, meni ayolligimni blokla" deyapsiz. Allohga farqi yo'q, istalgan narsani beradi bizga. Keyin ketdi. Hamma problemalar, gormonlar bilan problema, ko'krak sohasi bilan problema, matka bilan problema, semirish bilan problema, ozolmaysiz. Mana shu paytgacha 5000 dan ortiq ayollarni dietasiz ozdirgan mutaxassis sifatida aytaman, sizni ovqatlar semirtirmaydi. Umuman semirtirmaydi. Garantiya semirtirmaydi. Xudo xolisi, mana shu treningdan o'tkazib olaylik, men bitta reality show qilmoqchiman. Ikkita insonni tanlab olib prema man o'zida ishir o'zida bir hafta 10 kun ularni ovqat semirtirmasa ikkita odam bilan ko'rsataman. Mana shu treninglarimizdan kelgan ko'rasizlar. Reality show hali O'zbekistonda hech qaysi psixolog ozdirish bo'yicha reality show qilmagan. Faqat dietologlar qilyapti. Men dietolog emasman, men psixologman. Da. Ajrim bizda ham er bilan shuncha kasallik bo'lsa undan
undan yerdan ketish to'g'ri emasmi? Unutish yerdan ketish kerak emas, o'zingizni qilishingiz kerak. Savol, zo'r savol berildi. Agar er bilan qolib shuncha kasal bo'lgandan ko'ra ajrashib qutula qolgan yaxshimi? Ajrashganingiz bilan qutulmaysiz-da. Ichingizda nafrat siz bilan ketadi. İçizde yakullanmagan nasli ssenariy siz bilan ketadi. İçizdagi g'azab siz bilan ketadi. İçizdagi kibir siz bilan ketadi. İçizdagi bostirilgan alam siz bilan ketadi. Farqi yo'q, eringiz bilan ketmaydi baribir. Ajrim bo'lgan bilan eringiz bilan ketmaydi. Siz o'sha erkakni har gal eslaganingizda qil asabiylashasizmi? Boshlaydi kasalliklar birin-ketin bo'yin cho'zib. Ajrim yechim va yakun emas, doim ham. Men har doim deyman, doim ham. Shaxsan men shu paytgacha 20 minglab konsultatsiya qilgan bo'lsam, men ajrim yechim ketish kerak degan biror-bir oilani ko'rmaganman. Hamma joyda ishlanilmagan joy bor, prosta o'sha oiladagi insonlar sababini qilmasdan tez qaror bilan qaror berayotganligini ko'raman. Odatda kimlar tezroq ajrash tarafdori bo'ladi? Bola pozitsiyasida qolib ketgan insonlar, chunki toqat yetmaydi. Bolachalar mana qanday bo'ladi? Sen men bilan o'ynamaysanmi? Bugun men ham sen bilan o'ynamayman. Bo'ldi, bugundan boshlab ikkalamiz urushamiz deydi. Bolachalar shunaqa fikrlaydi. Nimaga bolachalar toqat bo'lmaydi? Mana bola misol uchun hozir mana Ramazonda ko'pchilik oilasida bolachalar ham roza tutadi-yu, misol uchun ertalab ota-onasi bilan saharlikka turadi, men og'zim yopdim, ochdim dedi. Lekin abedga kelib yana ular bitta ovqatlanib oladi, men og'zim yopdim dedi. Nimaga? Chunki bo'ladi-yu, och qoldi. Toqat yetmaydi, ovqatlanib oladi. O'sha uchun ham aytaman, ajrimga asosan tez qaror beradigan insonlar bu bola pozitsiyasida qolib ketgan insonlar bo'ladi. Ajrashganingiz bilan siz ulg'ayib qolmaysiz. Naborot, bola pozitsiyasida sizni yana ham chuqur saqlaydigan narsa nafrat bo'ladi. Erkakka nafrat bo'ladi. Erkakka nafrat bilan ajralgan ayol ikki karra yutqazadi. Birinchida ayolligida ketadi bilan birga, ajrim bilan birga. Ikkinchida o'zida yashirin yoki nasliy kasalliklarni boqishi boshlaydi o'sha negativlar bilan. Men o'sha uchun aytaman, doim yechim va yakun emas. Da endi ba'zi bir holatlarda shunaqa bo'ladi, majbur bo'ladi inson, lekin u mana amaliyotimni uchramagan. Uchramagan. Erki xat qilib qaytib kelsa, kechirib munosabatlarni davom ettirish kerakmi? Oldin ongingizdagi ssenariy ishlash kerak. Nimaga erkak ketdi? Demak, u sizning ongingizdagi ssenariy. Qaysi ayol erkakka suyanmasdan yashasa, u erkak bo'ladi, tamam. U erkak bo'ladi. Chunki o'zida ham erkaklik, ham ayolligini shakllantiraman degan ayol adashadi. Faqat erkak bo'lib qoladi. Bu xato. O'sha uchun men aytaman, chiqmanglar, o'zimizni milliy va o'zimizni o'zbekona e'tiqodimizga to'g'ri keladigan kitob bilan o'qinglar. Ajrim yakun va yechim emas deb nomlangan qaraylar nimalar bor ichida? Erkak psixologiyasi, er-xotin munosabatlari, er-xotin munosabatlaridagi nozik masalalar, xiyonatni qayta dasturlamaslik, nasliy kelayotgan xiyonatni aniqlash, erkakni xiyonat axborotidan olib chiqish, o'zingiz ulg'ayish, ulg'aymagan erkak bilan munosabatda bo'lish kabi keng qirrali dars atigi 100 ming so'm ko'rsatilgan raqamlar sizlarga yana ma'lumot berishda yordamlashadi. Siz to'liq qilib kirgan bo'lsangiz, zapis sizlarda 3 oy turadi. O'chirilmaydi. 3 oy davomida mazza qilib takror va takror eshitasiz. Yana bir bor aytaman, siz yillar davomida qidirgan javobingiz oladigan darajada dars 100 ming so'm. Bunaqa shansni qo'ldan boy bermanglar.